Akamiz tanga o'yinimizda qatnashyapti. 3 sekund turg'izsa, 17 Max originaldan qilib beramiz. Bitta imkoniyatlari ketdi. Yana bitta imkoniyat, aka. Sekin. Sekin, xotirjam qo'ysangiz bo'laveradi, aka. Qarab turasizda. Mana. Qani ikkinchi imkoniyatlari akamizni. Bu imkoniyatdan foydalanadimi, yo'qmi akamiz? Qani bitta ko'raylikchi. Bir. Qani, aka? Ikki. Voy. Qani baraban aylantiring, aka. O'zingiz aylantiravering endi barabanni ham. Buni olaman. Chiqqan, ha, uni olib turaylik. Beravering. Chiqqan sovg'a sizniki. Oching, aka. Opa, rozisiz sovg'ani ochishlariga? Bo'ldi. Qani nima sovg'a chiqarkan akamizga? Ochaverasiz, aka, o'zingiz bemalol. Ha. Manzil Farg'ona shahar, Istiqlol Grand ro'parasida, Xonbozorga kelib, istalgan smartfonlardan xarid qilsanglar bo'ladi. Akamiz sovg'asini ochaylikchi, nima chiqar ekan? Sovg'amizni ochganda soatimizni yutib olishdi. Mana xuddi shu soatimizni tanlashdi. Shu soatdan qilib berdik.